Nima qilasiz? Jinnimisiz? Qo'rqib ketdingmi? Ha, shunaqa ham qilasizmi? Tug'ib qo'y dedim-u. Hazil qildim-ku, mayli. Oyijon! Nima bo'lyapti? Nima bo'ldi, Oyijon! tinchlikmi? Ha? Sichqon chiqdimi? A? Voy, nima bo'ldi? Ha? Oyi, qarang, o'g'lingiz Voy, qo'rqityaptilar. nima qilib qo'rqitdi? O'g'lingiz keldilar deb oyog'imdan ushladilar deb bu qildilar. Nima qilay? Nimaga unaqa qilasan? Ashtim oyi, voy. Nimaga unaqa qilasan? Ha? Oyijon. Urmang, voy, o'yin-ku. Oyijon, bolam tushyapti. E, qayoqqa tushadi? E, vahima qilmang, e. Qaltirashingizni qarang. Boring, hojatxonaga boring. Oyijon, o'g'lingizga qarang. Hazillashdim-ku, oyi. Bu oddiy o'yin, oddiy qo'rqitdim bo'ldi. Kirsam xonada kim bilan shaxmat o'yna dedilar. Shaxmat o'ynamayman desam qulflarni qo'yaptilar. Kirsam shashka Voy, o'ynab Bor, o'tiradi. ko'chaga chiqib choyxonada o'yna, bor, yo'qol. Amakilar o'tiribdi choyxonada. Kim bilan o'ynasam ekan deb. Bor, shular bilan o'tirib o'yna. Ha, siz bilmaysiz oyi, xotin bilan o'ynash boshqacha, pastdagi amaki chollar bilan o'ynash boshqacha. Bilmay qolmiz, a? Boring bo'lmasa bolalar bilan o'ynang ko'chadagi xommi? Ha, sen bilan o'ynaging keldi. Qarab turinglar, anu, hozir pastga tushib olaman-da. Ana magazindagi o'ris qiz bor, o'sha bilan shashka shaxmat o'ynab o'tiraman. Oyijon, Ha. nima deyaptilar qarang. O'zlar bilan o'ynayman deyapsiz. Yo'q, u qiz dedilar, qiz. Siz o'ynamaganingizdan keyin o'ynaydi qizlar bilan, qizim. Manamchi bo'lmasa hozir boraman deb pastdagi chollar bilan o'ynayman. Chollar ham bekor o'tiribdi, nima qilishini bilmayapti. Kutib o'tiribdi chollar. Kim yonimga tushar ekan, o'ynayman deb. Oyijon, qizlar bilan o'ynayman deyaptilar hozir. Menchi, kelibinglar o'rtalarda boru jinni bo'lib qolaman yaqinda. Nima o'ynasa ham uyda ushlab o'tiring. O'ynamayman man. O'yna deganda o'ynang. O'ynamayman man siz bilan, xafaman sizdan. Mayli, men ketdim. Yoqmadi bu.